Mana hozir. Ha. Ikkita Abdullo, bitta Azizbek. Beshinchisi. Beshinchisi dedi. Manda birinchisi. Ay, az abuda Ha, to'qqiz. san nima hali men olov yoqib yuribsan? Ha? Ha? Hamma tutash changib indamasdan turibdi, olov yoqib, ha? Ne olov yoqasan? Постоянно shunaqasan, bor olov yoqib. Nimaga? O'lasan, shtraf qilishadi. Suv sepasanmi bir, olov yoqasanmi? Gaz yoqadi-da. Ha? Yo'q, ani ekologiyaga ta'sir qilib yog'och Mana mana sut beraman. yog'och yoqyapti. Yog'och yoqyapti, bor sasdi bizani uyga. O'zi qo'yi bir sasdiydi. Pashsha bilan zo'rg'a anaqa qiluvdi, qutuluvdi. Pashsha bo'ri bo'ri. Endi yoqib tutatadi, bo'ri. Abdullo unaqa tutatma. Shtraf qilsa yomon qiladi lekin. Hop. Qara menga qara. Yuzingni qara. Mana shu bolani ko'rib qo'ydi. Mana Umida Azbini 6-inchisi, Umida Abdullohda 9-inchisi, menda Subhanalloh, Besh mashalloh. Qara, biram chiroyli bola bo'lishibdi. 10, Mana Abdullo, 6. Abdullo menga qarab qo'y qani. Nega qaraydi? Chiroyli bola. Abdullo, sa u hazillashganim, ani suv bo'lib ketibsan dedimi bir. Shunda xafa bo'lmay, просто anaqa ma'noda gapirganman. Bir katta bo'lib qolibsan deb. Chiroyli bola. U qani? Qani, qani, qani? Ana mana shalik. Rahmat degan. Azbini 7-inchisi, Abuda 10, menda 1. Mana. Nima o'ynardik? Bular nima o'ynashyapti? Biz kichkinaligimizda nima o'ynardik biz? Biz kichkinaligimizdachi? Biz kichkinaligimizda lanka o'ynardik, mana bunaqa tepaga lanka o'ynardik. И nima o'ynardik ya? Ha, keyin ishi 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 minda o'ynardik. Eshik eshik minda o'ynaymizmi? Ha, sa u. Buni qaragan. Man belni chiqarasan, dabdasini chiqarasan bularni, boru. Tam osib qo'yganing. Abu ot. Agar osmaganingda вообще edi, boru. Ikkalasini pachog'ini chiqarib tashlaysan. Man Azbin 8-inchisi. Endi biz nima o'ynardik ya? Suv degan narsa. Men birinchi otdim. Abu ot endi ot. Har doim bir otaman, o'zi san bir eding. O'zi otdi lekin. Voy, Allohim. Ot, ot. Allohim madad ber. Voy! Allohim madad ber. Abu turni 11-inchisi davay брат. Vamos. Ay, abu. Haqqa, haqqa boramiz. Nima joyga boramiz? Qanaqaga boramiz ham? Go'sht to'lib esiz bo'ladi. Yo'q, Boringlar, akvapark. yo'q, akvapark emas. Tog'ga o'xshagan joyga borib kelamiz ham. Ha? Ani Sharsharaga boramiz ham. Ikkinchisi. 11. Sharsharaga borib Boramiz. Birinchi o'rinni o'zim tushib beraman. Men tushib beraman. Mayli, boramiz ana. Keyingi safar yaxshi zo'r joylarga boramiz. Mana shu bolalar bilan xudo xohlasa-da.